Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Toshkent shahar, Sergeli tumani, Xonobod ko'chasida filialimizni ochib oldik. Inshaalloh, kimga mana keng assortimentda skuterlar bor, veloskутерlar bor, velosipedlar bor, детский dan tortib германский, 28, 26, 20 горный lar, uch balonlilar, skuterlarimiz bor, 14, chunki dikalar bor, benzinli skuterlarimiz bor, akkumulyatorlar bor. Kimga ma'qul bo'lsa, kelaverasizlar. Hammasi keng assortimentda va masalan, narxlari ham yaxshi narxlarda, arzon. Tadbirkorlarni ham hamkorlikka chaqiramiz. Tadbirkorlar bilan shu kelishilgan holatda ish olib boraveramiz. Xudo xohlasa, sifati gap yo'q mahsulotimizni. Kelaverasizlar, hurmatli obunachilar. Toshkent shahar, Sergeli tumani, Xonobod ko'chasida joylashgan do'konimiz.